Что же? А, akang <Telan�iga> davlatni odami erta ketib kech keladi keyin uni uyi bo'lak okay, bo'lsa singlingni ukangni senga seni xudoga topshirdim bola. ha aytganday shifonerdagi pulni provadniklarda berib yuborgin ho'pmi Dadayni keyingi operatsiyasigacha pul qo'limda bo'lishi kerak oyi dadamni yonlarida demay qolsam yaxshi bo'ladi. dadangni ahvollari hozir og'ir oh, o'zim bo'lmasam bo'lmaydi bola. mayli qizim oyijon endi xavotir olmang bo'pti oyi sog' bo'ling ho'p yaxshi boringlar <laughs> <laughs> mayli qanй qani biletlarni ko'rsatinglar <laughs> <laughs> oyi bo'pti xayr <laughs> yaxshi yetib жайлаыпамалдық амалдық менің атым жаслық ата менікі анiжoн жа жаsлық oтa сіңgлімні жoyына о'тырып алыпсыз сондай болды ма айналайын мен екінші этажда жата алмаймын ғой ә, ей мына сұлу сенің орныңда жассашы сен екінші этажға шығып жатасың это мое место Fuat. yerci var bu dünyada ya. Bakın, bir tepe var. oturan alıyorum Koki, oturun. Sizin tepeye Rahmet ayın alayım. Rahmet, vakit bu. Dürüst oldu o yinde. Başlık yok. Yağız adamlar mübarek yağız А ты что? Что вы сказали? А что мы смотришь? Сороний женщин даже в одном купе с ним ехать не хочу. Умаса там урашем я. Ешь ешь еду. Что вы сказали? Сини ты ешь еду, амба assalomu <ac> alaykum yaxshi o'tiribsizlarmi charchamayapsizlarmi а братдравствуйте как у вас дела нормально хорошо ha yaxshi ha ko'kay kayfiyatingiz yo'qm ha bai yaxshi'o moskva yoqdimi yo'q bizдің ауыl жақsсы ғой moсквада ияқа жүгіріп жатыр бұ яқа жүгіріп жатыр қайда барасың деп сраайд біздің Hmm. Aman da sadı. Hmm. Assalamu aleyküm. Kastık aga dedi. Aleyküm salam. Kayda var atırsın. Bazarğa deyip aytan. Önce soru mıydı o iş. Nezgi bir stakanda ısıtına çay yok gibi ya. Şayna gibi ne gel aynı. Hop oladı dek okey. Dur dur. Bana Arap'ta başka kupaya kaldı. Ne bu Yardanyalık babro dostunuz ki. Ne oldu? men ellikqaoladimio u daqvodor haqiqiy musulmon bo'lsa payg'ambarimiz yurtidan menda musulmonmano ko'ka bo'sh joy umuman yo'q men hozir choy olib kelaman alijon rivoyatni eshitingbir diniy ulamo ko'chada to'planib turgan jamoat oldidan o'tib ketayotgan ekan shunda yig'ilib turgan kishilar ey ulug' zot bizlarning haqqimizga bir duo qilsangiz deb iltimos qilishibdi u ahli islom dini ulamo sizlarning haqqingizga qilingan duo ham o'zingiz qilgan duo ham qabul bo'lmaydi chunki siz dinni bilmaysiz debdi demak dinni bilmasdan turib qilingan har qanday ishlarga savob yozilmaydi. yozilmaydishuning uchun men xalqingizga haqiqiy islom arkonlarini o'rgatuvchi qo'llanmalarni olib kelyapman rus tilini qayerda o'rgangansiz bir yil qirimda yashaganman o'sha yerda o'rgandim tijorat bilan shug'ullanasizmi yo'q irrigatsiya institutiga o'qishga kirdim bu kitoblar kiyim kechak ki bizda har qanday kitoblar yetarli qirim va rossiyada bo'lgan ekansiz nega o'sha yerda o'qimaysiz gapingizga qaraganda bizda islom diniga e'tiqod yaxshiemas ekan boshqa joyda undan basqa kitoblarga kelsak bunday kitoblar sizda yo'q qur'oni <sm festivals> zehnli yigit ekansiz <liek> lekin qur'onni o'rganishga sizlar hali tayyor emassiz chog'i shuning uchun avval qur'oni karim suralari va hadislarning sharhlarini yurtingizga olib kelyapman. Islom ta'limoti aka qornim ochib ketdi qorni ochdimha ты прогоодлась aka а вы siz singlingiz bilan ovqatlanib oling men tashqariga chiqib turamanbalki birga ovqatlanamizmen ayol kishi bilan o'tirmayman yoshi bir joyga borib qolgani institutda o'qishiga nima bor